10 kun umraga borasiz. O'sha umraga borib topadigan ajringizdan bir kambag'alni xursand qilganingiz savobi ko'p bo'ladi. Qayta umraga borayotganlar. Qancha pulingiz ketadi? Bir 15 million pulingiz ketadi, to'g'rimi? Bir kambag'alni yaxshigina ishi bitib qoladi. O'sha Ka'badan bir insonning hurmati baland. Abdulloh ibn Abbos Ka'batullohning soyasida yotib, Ka'ba devorlariga qaradilar va aytdilarki: "Ey Ka'ba, seni 10 marta buzib vayron qilishimdan ko'ra bir insonning dilini vayron qilishim menga og'irroq" dedilar. Qo'shnisi bechora pulga zoriqib o'tiribdi. Kasali bor, bemori bor, bolasini xarajati bor. Bu yoqdagi qo'shni boy o'ziga to'q umraga ketdi. Uyalmaydimi shu odam masalan? To'g'ri, endi pul topgan odamni o'zini ixtiyoridagi ish. Lekin bu yoqlarda ham chiroyli qilsak, u qilayotgan ishimiz bizga xotirjamlikni beradi.